Xorazm viloyati Xiva shahri Avazdunak mahallasida joylashgan 360 metr kvadrat. Birinchi qavati do'konga, ikkinchi qavati to'yxonaga mo'ljallangan notarar bino sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 90 kodi bilan 738 72 55, 97 kodi bilan 513 44 87. Xorazm viloyati Xiva shahri Ogohiy mahallasida 1000 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 039 75 00. Xorazm viloyati Xonqa tumani Navxoz qishlog'ida 450 metr kvadrat 2 qavatli hovli joylar sotiladi. Ipoteka krediti asosida ham xarid qilishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon 99 kodi bilan 734 33 71. Xorazm viloyati Yangi bozor tumani markazida yangi qurilayotgan 300 metr kvadrat va 400 metr kvadrat turar joylar sotiladi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 754 34 94. To'rtko'l tumanida joylashgan OK marketiga oldin do'konda ishlab malaka oshirgan qizlar ishga taklif qilinadi. Murojaat uchun telefonlar 91 kod bilan 260 0080, 91 kod bilan 258 91 61. Xorazm viloyati Urganch tumanida joylashgan baliq hovuziga ishchilar ishga taklif qilinadi. Viloyatlardan kelgan ishchilar issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 97 kod bilan 529 0070. Yoqubov G'ofurjonga tegishli haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 88 kod bilan 597-63. Xorazm viloyati Xiva tumani Qoramon mahallasida joylashgan chorvachilik firmasiga oilaviy ishchilar ishga taklif qilinadi. Murojaat uchun telefonlar 88 kod bilan 178 13 73, 99 kod bilan 504 13 73.